Ya bismillahirrohmanirrohim. Mana birodarlar, ijodiy telefonchilarni ijodidan bahra olinglar. O'zimizni Chinobod telefonchilari. Asb ustalari mana harakat qildi. Arkafon chiqarishga harakat qildi. Arkafonni materiali bo'lmasa ham telefondan eplashdi. Shu holat. Mana shu Qobiljon, Sarvarbek, endi kabinani bilasizlar o'zingiz. Ma'rifjon usta. Ijodlaringga omad bersin. Alloh rozi bo'lsin, qo'ldan kelgancha harakat. Bundan ham yaxshi qilish mumkin edi, endi bori shu bo'ldi. Boriga baraka. Koshonamizga xush kelibsizlar.